Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mr. Otabek TV kanaliga va New Yorkdagi Kulbayi koshonamizga xush kelibsizlar. Afsuski, hozirda butun dunyoda koronavirusdek juda ham xavfli infeksiya kirib kelgan. Dunyoning 190 dan ortiq davlatlarga va barcha kontinentlarga, faqat bitta kontinentga kirmagan xolos, u ham bo'lsa Antarktida. Shuning uchun eng asosiy vosita mana shu koronavirusdan himoya bu hozirda o'z uylarimizda qolib, o'zimiz uchun ixtiyoriy karantinni yaratish. Shundagina biz o'zimizni, yaqinlarimizni va qolaversa butun jamiyat va davlatni saqlab qolishda va ularni sog'lom bo'lishda o'z hissamizni qo'shishimiz mumkin. Men hech qachon o'ylamas edim, sportivkalarda bemalol uyda televizor ko'rib o'tirish bilan bemalol butun dunyoni himoya qilsa bo'ladi deb. Lekin shunday davrlar keldi. Demak, hozirgi paytda qo'l uchun sanitayzerlar va maskalar judayam katta ehtiyojga ega. Apsekalarda ular yoki yo'q, yoki judayam qimmat. Lekin ushbu video orqali men sizlarga Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining tavsiyalariga ko'ra uy sharoitida qanday qilib sanitayzerni yaratsa bo'ladi. Demak, mana shu videoni oxirigacha ko'rsanglar, ushbu retseptni men sizlarga ko'rsatib beraman. Buning uchun bizga judayam oson narsalar kerak. Bu spirt, aloe vera kremi, bu, demak, glitserin, perekis vodoroda va birorta efir yog'i. Mani holatimda bu eng yaxshi ko'rganim, chunki bu daraxt yog'i. Demak, nimadan boshlaymiz? Birinchisi bu spirt. Demak, aptekada bunday spirtlar bor, lekin afsuski, Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining tavsiyasiga ko'ra, bunday spirt 65 gradusdan yuqori bo'lishi shart. Eslatib o'taman, oddiy aroqda bunday gradus 40-45 gradus, demak, aroq bu retseptga umuman to'g'ri kelmaydi. Hozirgi mana qo'limdagi retsept, mana ko'rib turibsizlar, hozirgi qo'limdagi kechirasizlar, demak, spirt bu 99 gradus. Marhamat. Demak, bunday spirt bizga to'g'ri keladi. Bordi-yu bunday spirtni aptekada topa olmagan bo'lsangiz, demak, dunyoda bittagina aroq bor. U ham Polsha arog'i. Mana shunda spiritus degan aroq, uning gradusi mana 96 gradus. Bunday aroqni poliklarni o'ziga ham ichmaydi, bu narsaga aralashtirib ichishadi. Juda bir xavfli hisoblanadi ichish uchun. Aytgancha, ko'pchilik o'ylaydi, agarda kim ko'p aroq ichsa, demak, virusdan o'zini saqlaydi. Noto'g'ri. Chunki spirt bizni aynan tashqi tomondan saqlaydi, ichki tomondan emas organizmda. Chunki agarda spirt organizmimizga ichiga kirib ketsa, hech qanaqa aroq va spirt 99% spirt ham yordam bermaydi. Demak, agarda bunday spiritni topa olmagan bo'lsak, mana bunda Polsha arog'i spiritus bizga yordam berishi mumkin. Lekin bizning holatda biz mana shu 99% spiritni ishlatamiz. Demak, taxminan 250 mg sanitayzerni men tayyorlamoqchiman. Hammasi uy sharoitida ko'rib turibsizlar. Shuning uchun maxsus kovbalar emas, balki rumkalar. Mana bu 250 mg taxminan spirt. Demak, bu miqdorga qancha aloe vera kerak? Krem, gel. Aloe vera 2 barobar kamroq bo'lishi kerak. Nima uchun aynan aloe vera? Chunki bu juda bir noyob o'simlik, kaktus oilasidan va uni juda ham zo'r funksiyasi bor. Birinchidan, buni o'zi antiseptik va ko'plab mikroblarga qarshi. Ikkinchidan, suvdan ko'ra 4 barobar tezroq bizni, terimizga kirish xususiyati bor. Shuning uchun ham biz hozirda aynan aloe vera, ya'ni qancha ishlatamiz? Spirtdan 2 barobar kamroq. Mana. Sal qiyroq deb buni bu yoqqa qo'yishga. Shuning uchun sirkadonni tayyorlab qo'ydim. Mana marhamat. Yordamga qoshiqni bunday qilib ishlatamiz. Va butun aloe verani shu yerga qo'yamiz. Qo'yib bo'lgandan keyin hozirni o'zida aralashtiramiz. Keyingi ingredientimiz bu perekis vodoroda.
har qanday aptekada sotib olishlar mumkin. Pir kislorodi bu oddiy til bilan aytganda kislorodga juda ham boy bo'lgan suv. Nima uchun kerak? U ham xuddi gelni qancha qo'ygan bo'lsak, xuddi shuncha miqdorda, ya'ni spirtdan 2 barobar kamroq. Chunki aynan perikis uni ham antibakteriologik hamda antiseptik kuchi juda ham katta. Mana qo'shdik. Deyarli tayyor. Bundan keyin oxirgidan oldin bo'lgan yana bir qadam bor. Bu ham bo'lsa glitserin. Glitserin bu bizni terimizni aynan ustki qavatini himoya qilishda juda ham katta foydasi bor. Shuning uchun hech qanday raздражение bo'lmasligi uchun biz qo'shamiz azgincha. Yetadi. Va siz xohlagan, sizga yoqqan demak, efir yog'i bo'lishi mumkin, har qanday. Shaxsan menga daraxt yog'i juda ham yoqadi, choy daraxti. Chunki choy daraxti shamollashgan va infeksiyalarga qarshi juda ham zo'r vosita. Ayniqsa shamollagan paytda, burning soqqan paytda burunga azgincha tomchilab qo'ysangiz, juda katta effektga ega. Bundan ko'p ishlatmaymiz. Endi sanitizerimiz shunday bir aromatga boy bo'lish kerak-da. 1 2 3 4 5. 5 ta tomchi yetib oshadi. Mana aromati hozirimizda shunday kelib ketdi. Bularni hammasini yana bir bor aralashtiramiz. Tayyor. Mana endi oddiy voronkani olamiz. Eski antiseptik idishi bo'lsa yaxshi bo'lardi, chunki uni ustida mana bunda vosita bor, bizga keyinchalik juda ham yordam beradi ishlatishga. Demak, shunday qo'yamiz. Va qo'yamiz. Yopamiz. Mana shunda sanitizer o'rtacha Amerikada hozirda narxi $15-20. Gap pulda emas va gap ko'proq noinsof tadbirkorlarda va shunday vaziyatlardan juda bir shunaqa foydalanib, shunaqa spekulyatsiya qilayotganlarda. Shuning uchun bu narsani biz oldini olish maqsadida va uydan chiqmaslik uchun uy sharoitida mana shunda sanitizerni tayyorlaymiz. Demak, hozir yaxshilab aralashtirib yuboramiz. Mana bunda o'tirib. Tayyor. Demak, Jahon sog'liqni saqlash tashkilotini tavsiyalariga ko'ra, agarda sizda qo'lingizni sovun bilan va issiq suv bilan yuvish imkoniyati bo'lsa, demak, bunday sanitizerdan ko'ra, siz undan ko'ra o'sha issiq suvda sovun bilan 20-30 sekund davomida qo'llaringizni yuvishingiz kerak. Qarab hisoblashga 1 2 3 4 5 yoki eng yaxshi ko'rgan shulingizni eng birinchi kubletini ijro etgan holda. Qanday qilib bu demak sanitizerni ishlatamiz? Buni ham xuddi qo'l yuvgandek 20-30 sekund davomida yaxshilab barmoqlaringizni hech qayeri, qo'llaringizni hech qayeri qop ketmagan bo'lishi kerak. Mana shunda oxirgacha bo'lishi kerak. Yaxshi ham bu narsaga biz aloe verani qo'shdik va shuning yordamida buni oldin aytib o'tganimdek, buni effekti va teriga kirishi, demak, suvdan ko'ra 4 marotaba tezroq bo'lishi mumkin. Demak, eslatib o'taman, 20-30 sekund davomida ham qo'lni sovun bilan yuvamiz, ham antiseptikka. Kam ishlatib bo'lmaydi. Agarda kam ishlatsangiz, antiseptikni ham, demak, effekti uncha yaxshi bo'lmaydi. Kun davomida o'zi har yarim soat agarda qo'lingizni yuvsangiz, demak, nur ustiga a'lo nur bo'ladi. Agar ko'chada yurgan bo'lsangiz, demak, shunda antiseptikni ko'proq ishlatib turishga harakat qilinglar va umuman ijtimoiy joylarda hech qanaqa joylarni ushlamaslikka harakat qilinglar. Agarda ushlashga majbur bo'lsangiz ham, bundan oldin sizga ko'rsatgan perchatkani taqib olinglar. Mana shunda o'zimizni ehtiyot qilmasak hozirgi paytda hech kim bizni ehtiyot qilmaydi. Demak, albatta
Mana. Tayyor. Demek, hurmatli dostlar, men hamisha videoni oxirida hamisha iltimos qilaman sizlardan bitta like o'rgilib ketsin deb, dislike bilan adashtirmagan holda. Bu videoda men bu narsani iltimos qilmayman. Chunki men xohlaymanki, sizlar bildingizlar. Bunda videolarning eng asosiy maqsadi bu ko'plab promotorlar yiqqan holda pul olish emas, balkim mana shunda qo'rqinchli pandemiya paytida o'z hissamizni qo'shgan holda kamroq panika qilib, bunda bizga hozirda juda ham kerak bo'lgan vositalarni uy sharoitida bemalol yasashni ko'rsata olishimizni bilishimiz. Mana shunda. Demak, hurmatli do'stlar, Xudo xolasa, mana shu karantinni tezroq o'tib oladigan umiddaman va sizlarga Amerikani, O'zbekistonni va butun dunyoni barcha chiroyli davlatlarini eng qiziqarli joylarini ko'rsatib berishga harakat qilaman. 3 ta kanallarim orqali: Mr. Otabek TV, Mr. Otabek Times va Mr. Otabek Interview. Nima yamdirdim? Mr. Otabek TV kanalida hamda Nyu-Yorkdagi Kulbay qo'shnamizda ko'rishganda, ko'rishguncha salomat bo'linglar.